biz nega kasal bo'lamiz hozir shuni sababini batafsil ko'rib chiqamiz inson sog'lom bo'lish uchun ham tanasini ham ruhiyatini har doim parvarish qilib borish kerak tanamizni parvarish qilishni bilamiz ya'ni har kuni unga uxod qilamiz yuvintiramiz qornini to'ydiramiz kerakli bo'lgan dori darmonlar bilan ta'minlaymiz lekin ruhiyatimizga har doim e'tibor bermaymiz shu sababli bizning ruhiyatimiz yillar davomida och qolgan va bu ochlikda qolib ketgan holatini ruhiyatimiz kasalliklar orqali to'yintirishga harakat qiladi oddiy misol siz shamollagan vaqtingizda Atrof atrofingizdagilardan ko'proq e'tibor olasiz vnimaniya olasiz va shu paytda sizni ruhiyatingiz to'yinadi va bizani ruhiyatimiz biladiki qachongina biz kasal bo'lsakkina atrofimizdagilar bizga e'tibor qaratib ruhiyatimizni to'yintiradigan energiyalar bilan ta'minlaydi shuning uchun ham inson yillar davomida ruhiyati bilan ishlamaganda yillar davomida ruhiyatiga kerakli bo'lgan energiyalarni bermaganda psixosomatikada ya'ni ruhiy o'zgarishlar tufayli bizani tanamizda turli xil kasalliklar yuzaga keladi